Assalomu alaykum, qadrli jurnalistlar. Hozirgina O'zbekiston Kubogi musobaqasining 3-turdan o'rin olgan Turon yangi uchrashuv yakuniga yetdi. Biz bilan matbuot anjumanining 1-chi qismida yangi futbol klubi bosh murabbiyi Jahongir Jiyamurodov ishtirok etyaptilar. Jahongir aka, dastlab o'yin haqida fikrlaringiz. Avvalambor assalomu alaykum. Turon jamoasini tabriklayman. Kubokda qanday desam bo'ladi? Bilamiz, Superliga jamoalari bilan raqobatlashyapmiz. Bizga ayniqsa yosh futbolchilarimizga dars bo'ladi. Futbolchilarimga birinchi uchta rahmat aytaman. Chunki stanovkada berilgan zadachani to'g'ri bajarishdi. Ularga ikkinchi taymda o'ynashdi, o'z aytilgandi. Birinchi taymdan ko'rdilaring, momentimiz bo'ldi. Ikkinchi taymdan momentlarimiz bo'ldi. Biz o'sha narsani kutdik. Baribir endi nima deydi? Superliga bilan birinchi ligani farqi bo'ladi. O'shancha ikkinchi darajada o'ynaganimiz, futbolchilarimiz ham harakat qilishdi. Bittasi yosh, o'pitlardan chiqardi. Qo'ldan kelgancha harakat qilishdi. Endi baribir bilasizlar, birinchi liga bilan Superliga farqi bor. Bunaqa joylarda nima deydi? Agar Superligada bunaqa momentlar bo'lganda, o'zi mana bu yarim bo'ldi, nima bo'lar? Imkoniyat bo'lsa, mana shu 3 ta 4 ta imkoniyatimiz bo'ldi. Biz o'sha narsadan foydalanmadik. Va oxirida o'zimizga urib ketishdik bo'ldi. Lekin Allohga rahmat aytaman, qo'ldan kelgancha Superliga jamoasiga qo'ldan kelgancha o'zini ko'rsatishdi, deb yoshlarimiz ham malades yo'qolib qolmadi. Xudo xolosa iqtidorli yoshlarimiz bor. Kelajakda yangi jamoasini maqsadimiz ham to'g'risi endi chastni jamoa, shuning uchun sharoitimizga qarab qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Yoshlarni shakllantirib jamoani yaxshi o'rinlarda va yaxshi futbolchilar Superligaga yetkazish harakat qilamiz Xudo xolosa. Rahmat javob uchun. Yangi tarkibi qanday shakllantirilgan? Masalan, o'tgan yili 19 chempionatda yangi yoshlari o'ziga shov-shuv ko'rsata olishgan. Bizning yaxshi yorqin o'yinlarini ulardan tarkibga qanchasi jalb etdi? Albatta, o'tgan yili 19 jamoamiz juda ham yaxshi qatnashgan. Bu yerda bizda hozir kamida 3-ta, 4-ta bolamiz bor. Bugungi o'yinda 3-tasi asosiy tarkibda o'ynadi. Bu yerda mana turdi. Marhayib deb aslidan degan bolalarimiz va undan tashqari boyaga aytganimda men bir komandaga kelishdan oldin mana yaxshi ishlar bo'lgan, mana shu 19-da ishlangan. Ana o'shaning uchun ham hozir yana 3-tami 4-ta bo'lamiz. Nasab jamoasida yuribdi. Bitta bolamiz uje Qadastonda yurgan bo'lsa, qolgan 3-tamiz uje o'rin bosanlarda yuribdi. Ularda bunda o'qiradigan bo'lsak, o'zimizning tarkibimizda ham 3-ta 4-ta o'yinchilar bor va nasabda bu menimcha yaxshi natija. O'tgan yilgi 19-ni ko'rsatgan mehnati nafasi. İyi mana shu futbolchilarda mana asoslar ko'zimizga 3-4 ta qo'shdi iyi va nasab jamoalari. Va undan tashqarida ham takliflar bor edi, endi ozgina oilaviy masalasi o'zlari ozgina naqib qolishdi. Lekin o'tgan yili yaxshi futbolchilar chiqdi. Maqsadimiz ham shu dog'imizni kelajakda shuni futbolchilarga yetkazib, yaxshi jamoalarga berish. Superliga jamoasiga qarshi o'yinda 2 ta hujumchi bilan asosiy tarkibni boshlash haqida izoh berdi. Endi to'g'ri, bitta vaziyatga qarab, uchun o'yinni ko'rib chiqish kerak edi. Uchun juda ham qattiq tayyorgarlik, undan tashqari bizda yoshlar edi. Ana o'shaning uchun biz ko'proq 2-chi darajada bo'lib, bitta hujumchi bilan chiqdik. Chunki har qanday holatda birinchi bo'limda u majburiy bo'ldi, travma bo'ldi, majburiy bo'lib qoldi. O'shaning uchun biz majbur bo'ldik. Lekin yaxshi qo'shilib ketgan muhriddin ham masalan biroz qo'shilib ketdi, hech qanday taktikiy xatolar bo'lgan yo'q. Ular ham o'sha berilgan stanovkani to'g'ri bajarishdi. Rahmat. Zavr savollar yo'qmi? 7-chi raqamda o'ynagan Tohir Raqayev almashtirdingiz. 4-chi raqamdagi Eldor Karimov o'zini qanchalik oqladi? 1-chi bo'limda 7-chi raqamdagi o'yinchi yaxshi o'ynayotgandi, adashmasam. Tohirni o'yin sifatini juda yaxshi bilaman. Endi eshitganmizlar yo'qmi? Navbahor safida yurgan, yaxshi iqtidorli, kelajagi bor. Va
yaxshi futbolchi masalan o'zlariga ko'rdilaring. Yomonmas, Gidena Vorstovasi, barbalari, to'p saqlantirishlari bor. Da, buning yosh kelajagi bor. Endi bunday olib qaraydigan o'zi zamina qilganim maqsadim u charchab qoldi. Charchab qoldi. Sababi qishda ham u menga yarimida kelgan, uni to'liq sportga o'tolmaganmiz. O'sha yarimida ko'p qo'shilgan. O'shaning uchun Tohirni mana ikkinchida tushirdim 77-chi nomer. U ham sportda bo'lmagan menda. O'shaning uchun ularda fiziki holati uncha yetmagani uchun o'shanga qarab tinim qildim. Lekin almashtirganim deb o'ylaymanki yomon bo'lgani yo'q. Chunki Eldor Karimovda ham ikkita moment bo'ldi. Bu degani mashhur 80-90% lik gol edi, ayniqsa birinchisi o'sha momentda. Abdumutal masalan cho'li pas berdi va o'sha ayniqsa zaminga chiqqanlar, endi bular o'tib o'yinchilar, bular o'sha nima deydi, uni oqlab qo'yish kerak. Ayniqsa o'sha birinchi vaziyatda, ikkinchi vaziyatda ham oqlab qo'ysa bo'ladi. Ko'proq imkoniyati bo'ldi masalan Eldor Karimovda. Bizi Superliga jamoalari bilan o'ynadingiz, guruhda 2 ta Superliga, 1 ta Pro Liga jamoasi bilan. Umumiy holat yangi yer haqida har kimda ijobiy taassurot qoldi. Birinchi ligadagi maqsad qanday? Birinchi ligadagi maqsadimiz, bizning maqsadimiz Xudo xolosa Pro Ligaga chiqish. O'shaning uchun bizda hozirgi birinchi ligani taxminda bilasizlar, bir guruhli, lekin o'tish kubogi bo'ladi. Bizning maqsadimiz shu birinchi guruhda Xudo xolosa o'sha maqsadimizga erishish. Pro Ligaga Xudo xolosa chiqish shu birinchi guruhda o'zida maqsadimiz hal qilish. Rahmat javoblar uchun, ishtirok uchun barchaga rahmat. Rahmat sizlarga.